ijtimoiy tarmoqlar orqali xonim nomi bilan tanilgan bloger ayni karantin davrida qashqadaryo viloyati qarshi tumanidagi 5 nafar kam ta'minlangan ayolga 20 million so'mdan jami 100 million so'm pulni xayriya mablag'i sifatida ajratgan edi biroq qarshi tumani hokimligi mutasaddilari yuz million so'm mablag' hisobiga tumanning navoiy hamda mang'it mahalla fuqarolar yig'ini hududlaridagi bo'sh turgan binolarni ta'mirlab ayollarni xonadonlarga kiritishgani va ushbu mablag'lar yana shuningdek ularning har birlari uchun ajratilgan ikki sotixdan yerga uy uchun beton yotqizish ishlariga sarflanganini ma'lum qilishdi qarshi tumani hokimi maqsuda mustafoyeva jurnalist va blogerlarning mavzu yuzasidan bergan savollarga birma bir javoblar qaytardi <hazhi> bu hozir xayriyadan aynan shu shaxslar uchun pul ajratilgan bo'lsa keyinchalik davlat xohlasa u uyni olib qo'yish huquqiga ega bo'lgan uyga xarajat qilish qanday to'g'ri chunki bular uchun shaxsan ajratilgan mablag' ertaga siz hokimiyatda qanaqadir talab bo'lsa ularni chiqarib yuborishga ruxsat beradigan obyekt uchun pul ajratilyapti balki bu murojaatchilarni xohishi ana shu holatda to'sqinlik bo'layotgandir bizda avvalambor shunday rejamiz bor ediki uyga kirib yashaganidan keyin bir yilda biz uni hujjatini rasmiylashtirib beramiz bir yilda bir yilgacha u moslashadi uyga o'zini uyida qabul qiladi unga mehr qo'yadi va uni sotmaslik bo'yicha miyasiga oе vatanim sifatida deb vatanim deb уже qabul qiladi rasmlardan ko'rinishicha hokimlik ta'mirlagan uylarning holatini unchalik yomon deb ham bo'lmaydi bu birinchisip keyingisi mana uyni ichi ko'rinishi holati mana bayramona tarzda ayolimizni hayotini yaxshilash maqsadida vaholanki ayolimiz ham eri ham o'zi ham ishlash imkoniyatiga ega lekin nima bo'lganda ham ayollarimizni umuman fuqarolarimizni qo'llab quvvatlash maqsadida mana shunday uylarni ta'mirlab kirgizganmiz o'shanga aytyaptilar opa o'n ikki milliondan фундаmenт ketgan sakkiz million pullaring qolgan o'shani dedilar shunday <laughs> mana ota to'kib beraman dedilar o'zlaring xohlaganingni ko'tarib umuman olganda ayollar xohlashsa o'z oilalari bilan berilgan xonadonlarda qancha vaqt bo'lmasin yashash imkoniyatiga egalar biroq ularning uch nafari hokimlikning 20 million so'm pulni qaytarib berishdan umidvor. anjumanda ham asosiy xulosa sifatida shu qarorga <laughs> kelindi va saxovatpesha insonlar ko'magida sarflangan mablag'lar ayollarning uch nafariga qaytariladigan bo'ldi manga hokimiyat tomonidan uh, vaqtincha yashaysiz keyinchalik uy qurib chiqib ketasiz deyilganligi uchun olmadim Men o'sha xayr ihson pulini so'rab murojaat qilgundim mana bugun xayr uh, ihson puli tadbirkorlar tomonidan qaytarib berilishini aytishdi işte. anjuman yakunida tuman hokimi maqsuda mustafoyeva hayriya mablag'larini jurnalist va blogerlar ko'z o'ngida qaytarishini ma'lum qildi